shu yerida bor, ozgina kirmagina bo'lsa shaharni ichida, shahar ichida davlat ko'proq $200 kam bor. Demak, 7.5 ming atrofida kelishib qolamiz-a. 33 58 to holatda ekan-a. Polik taqilgan bo'lasiz. Telefon raqamingiz 362 90. O'rta holatda qishda xijolatmi? Ha, demak, xarajati bor. Obyekt o'rnatildi. Aka, motor haqida ma'lumotni ayting. Zapas balroqda kelishamiz. 6000 naq yozib qo'yaman, o'sha atrofda kelishib qolasiz-a. 1000 kami bor. Qancha atrofda kelishib qolamiz? 7000 atrofida kelishib qolamiz-a. Hali tushmabdi. 3950 to'ra. 3950 to'r. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz Nexia 3 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Okrangni ko'rib turganingizdek, kraskasi mana shu taraf, shu yerida bor. Ozgina kraskasi bor. Aka, bu yer urilganmi? Yo'q, darvoza tekkan. Darvozaga tekkanmi? Ha, darvoza tekkan. Darvoza o'pilib ketgan. Ichiga o'tmagan-a? Yo'q, ichiga o'tmagan, toza. Hamma yoqdan ko'rsatib beramiz. Balonlar ozgina xizmat qilibdi. Ha, 57 yurgandi. Ha. Undan beri almashtirmagansiz? Yo'q, almashtirmagan. Turina o'tgan boshlandi. 1.6 motor. Rul gidravlika. Akkumulyator o'rta holatda ekan aka. Ha, akkumulyator yaxshi. Aka, motorlar haqida ma'lumot aytib o'tasiz. Motorlari o'sha 1.6. Yo'q, holat qanaqa? Holati yaxshi motor, hali motor qanaqa? Konditsioner bor. Gaz xarajat qancha bo'lyapti? Ha, gaz xarajati 220 yevro bo'ladi. 220 kg bo'ladi. Shaharni ichida? Shahar ichida. Davlat ko'proq yuradi. Pozitsiyasi 2. Polik qo'yilgan, nelol qilinmagan. Chexonlari salondagi chexon. Probegini ko'ramiz. Probeg 57692 km. Mexanik korobka. Audio sistemalari ham o'ziniki. Chexonlar holati yaxshi. 100 talik temir gaz balon, zapas balonlari tushmaganmi? Hali tushmadi. Narxini qancha deyapsiz? 9200 kamida. $9200 kam bor. Demak, 7.5 ming atrofida kelishib qolamiz-a. Qo'lni bering, men baraka qilib qo'yaman. Xaridorlar bor. 7 ming atrofida kelishib qolamiz. Qanchaga bermadingiz? 8.5 ming qilishadi. $8500 bermadingiz, $8600 yozib qo'yaman. O'sha atrofida kelishib qolasiz. Telefon raqamingiz 94lik. 507 33 58. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz, azizlar, Lacetti qora rangda 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 30% kraskasi bor. Balonlari ham anchagina xizmatini qilib qo'yibdi, lekin o'rta holatda. Motor 1.6. Rul gidravlika. Akkumulyator o'rta holatda ekan-a. Akkumulyator o'rta holatda. Aka, oldindan urilganmi? Bo'lsa kerak. Kulishda ketdi mana bo'ltlagan. Demak, oldi tarafdan kaltaga bor-a. Aka, motorlar haqida ma'lumotni aytib o'tasiz. Motorlar o'rta hol. O'rta holatda. O'rta holat. Konditsioner bor. Birinchi pozitsiya. Elektronika o'zgina o'chib qoldi. Nelolim qilingan. Polik taqilgan. Chexonlari ham qilingan.
mexanik korobka. Audio sistemalari o'ziniki, almashmagan. Probegi necha? 200. Yurgan yo'li necha? 200 mingdan o'tganmi? Narxini qancha deyapsiz? Narxini 8 ming. Gaz balon, kapron, ha? Kelishib qolinsa temirga almashtirib berasizmi? Zapas balonlari tushgan. Zapas balonlari ham bir necha marta ishlagan ekan-a? Qancha atrofda kelishamiz? 6.5 ming atrofida kelishamizmi? 6.5 ozgina kelaveradi. Temir gaz balonga almashtirib bersangiz qancha qilib berasiz? Qancha atrofida kelishamiz? 7 dan tepa. 7000 dollardan teparoqdami? 7000 dollarga bermaysiz. 7000 dollar yozib qo'yaman, o'sha atrofda kelib qolasiz. Telefon raqamingiz? 362 91 362 33 15. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan, qora rangda, kraskasi mana shu kapotning ustida va bu taraf oldi eshigida bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlarning holati, xizmatini qilgan. Ko'rib turganingizdek, 2005. 1.8 motor, katta motordan rul gidravlika, akkumulyator qanaqa holatda aka? Yaxshimi? Yo, o'rta holatda. Yo'q. Konditsioner bor. 6.5. Aka, motor haqida ma'lumotlarni aytib o'tasiz. Holat qanaqa motori? Motor holati zo'r, avtor rasxati yo'q. Ishlashlari ham zo'r. Oldidan urilmaganmi? Yo'q. Kaltagi yo'q, ha? 2-chi pozitsiya. Nelonim qilingan, polik taqilgan, chexonlari o'ziniki. Ozgina eskirib qopti. Mexanik korobka, audio sistemalari, qayta jihoz. Aka, narxini qancha deyapsiz? Yurgan yo'li 447122 km. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 dollar. Bu gaz balon temirmi? Temir gaz balon. Zapas balonlari bor. Tushgan zapas balonlar. Aka, qancha atrofda kelishamiz? 5000 atrofida kelishib qolamizmi? 5000 narx yozib qo'yaymi? O'sha atrofda kelishib qolasiz. Qanchaga bermadingiz? 5800 dollarga bermadingiz, demak 5850 dollarga berasiz. Telefon raqamingiz? 91 61 41 44 11. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Lacetti avtomobilimiz. Bu rangi qanaqa? Hamilyonmi? Hamilyon deydim buni rangini. Yashilda. 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu yerda ozgina kraskasi bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlarning holati ko'rib turganingizdek. Oldidan urilmagan. Mana kulish tegmagani bilinib turibdi. 1.8 motor, koreyski katta motordan. Rul gidravlika, akkumulyator o'rta holatda ekan. O'rta holatda, qishda xijolat qildirmaydimi? Hozir ham 3 kunda yondiryapti. ABS tormoz ishlaydimi? ABS tormoz ishlaydimi? ABS tormozni bir yog'ini haligi simni yuvgan. Ha, demak xarajati bor ABS tormozda. Aka, motor haqida ma'lumotlarni aytib o'tasiz. Motori holat qanaqa motor? Avtol yemaydimi? Yeydi. Ha. Bir. Qadavoychi. Qadavoy normal. Yaxshimi? Xarajati yo'q. Konditsioner bor. 2-chi pozitsiya.
Bu Koreya varianti. Aha. O'rinda ko'tarilib tushadi. Nelonim qilingan. Polik tashlangan. Chexol taqilgan, faqat ozgina eskiroq ekan. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? Mexanik korobka. Audio sistemalar almashgan, audio sistema. Kelishamiz. $7,000 kami bormi? Ha? $7,000 kami bor, ha? Kami bor. Yurgan yo'li nechi buni? 193,000. 193,000 yurgan, ha? Qancha atrofda kelishib qolamiz? 6000 atrofda kelishib qolamizmi? 6000 atrofda kelishamiz. Temir gaz balon. Zapas balonlari tushgan. Zapas balonlari xizmatini qilib qo'yibdi. Aka, qancha atrofida kelishamiz? 6000 naq yozib qo'yaman, o'sha atrofda kelishib qolasiz. 6000 o'tib qolsa beramiz. Buni krediti bor dedingizmi? Alaqsa krediti bilan olaman degan. Ha, variant ham, imkoniyat bor. Variant ham sotasiz. Sizning nomingiz 300 dollar. Aha. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik. 554. 554. 56. 56. 79. 79. Rahmat, salomat bo'ling. Mana sizlar uchun navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomobili. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Oq rangdagi Cobalt avtomobili so'raganlar uchun balonlarning holati ko'rib turganingizdek. Bir olti motor, konditsioner bor, rul gidralika, akkumulyatorlar qanaqa buni? Yaxshimi? O'rta holatda. Aka, motorlar haqida ma'lumotlarni aytib o'tasiz. Holat qanaqa motorni? Yaxshi holat. Avtoli yemaydimi? Yo'q. Xadovoychi. Xadovoyam. Yaxshi holatda. Gaz xarajati qancha bo'lyapti buni? Joyida gaz. Necha kilometr yuradi bitta zapravkada? 100 talik temir gaz balon, ha? Men hali hisob top ko'rganman. Ha, hisoblab ko'rmagansiz? Temir balon. Pozitsiya 1 evro. Nelonim taqilmagan. Polik yo'q. Chexollari taqilgan. O'rta holatdagi chexol. Mexanik korobka. Orqa kameralar. Bu kameranikimi? Monitor, sensor, monitor, telefon hamma ishlaydi. 105. Qayta jihoz ha bu. Hayka, narxini qancha deyapsiz? Ha? Narxini qancha deyapsiz? 9,5 kam bor. $9,500 kam bor. Yurgan yo'li 127894 km. 9,5 kami bor. Qancha atrofda kelishib qolamiz? 7000 atrofida kelishib qolamiz, ha? Gaz balon temir. Zapas balonlari tushganmi bu? Yo'q. Hali tushmabdi. Aka, 7000 narx yozib qo'yaymi? 7000 atrofga kelishamizmi? Yo'q. Qancha atrofga kelishamiz? Qanchaga bermadingiz? Allohlaringiz. 9000 dollarga bermadingizmi? Balonroq emasmi? Endi balonimiz ham bizga to'g'ri. Xolislarimizmi? 9000 dollarga bermadingiz. 9000 100 dollar yozib qo'yaman. O'sha atrofida kelishib qolasiz. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 153. 153. 153. 7954. 7954. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz azizlar. Lacetti avtomobili 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu tarafda, shu yerida ozgina kraskasi bor, boshqa yerga kraska tegmagan deyishdi. Aka, balonlar ozgina xizmatini qilib qo'yibdi. Gullari ham ozgina yemirilib qolibdi balonlarni. 1.8 motor, koreyski katta motordan. Konditsioner bor.
Rul gidral ekan. Akkumulyator holat qanaqa? Akkumulyator yaxshi holatda. Xizmatini qiladim? Ha. Xijolat qildirmaydim? Motor haqida ma'lumotni aytib o'tasiz. Motori yangi. Holat qanaqa? Avtol yemaydi. Avtol yemaydi. Hadavoychi? Hadavoy yaxshi. Yaxshimi? Faqat mana. Pozitsiya 3. Melonim qo'yilgan. Polik tashlab qo'yishibdi. Chexol taqilgan. Kojinni chexol. Korobka avtomat. Aka bu avtomat korobkasida muammolar yo'qmi? Yo'q, avtomat. Bittada uriladimi? Ha, bittada. Audio sistemalar qayta jihoz, ha? Bu sensorlida? Sensorda. Kamera bormi? Kamerasi bor. Orqa oldida kameralar bormi? Orqasida bor. Narxini qancha deyapsiz? 9000. 9000 dollar kami bor, ha? Yurgan yo'li necha? 181623 km. 9000 deb 6000 ga sotasiz. O'zi Lacetti narxini aytayapman, 6000 dollar. Luk bor, ha? Yaxshimi luklari ham? Bu gazmi, benzinmi? Tebirmi? Yo, skochmi? Kapron gaz balon. O'zi narxini yaxshi aytdimmi o'zi? 6000 dollar, chunki gaz balon temirga almashtirsa o'zi o'sha narxga borib qoladi. Kelishib qolinsa almashtirib berasan. Almashtirib beraman. Qancha narx bo'ladi? Kelishib qolinsa almashtirib bersangiz 9000 o'tib beraman. 9000 dollardan o'tib berasan. Qancha narx yozib qo'yasiz? 8500 yozib qo'yaman. Temir balon qo'yib. 7500 ni yozib qo'yaman, temir balon qo'yib berasiz. Kelishdingmi? Kelishdik-a. Yo, o'sha atrofda kelishib qolasiz. 7500 yozib qo'yaman. Telefon raqamingiz? 271 90 94 271 14 14. Rahmat, salomat bo'ling. Mana azizlar, 5000 km yurgan yangi Nexia 3 avtomobil, ha. Kraskasi toza. Balonlari ham yangi holatda. Hali kimdan ekan? 1.6 motor. Konditsioner bor. ABS tormozlari ham bor. Rul gidralika, akkumulyatori a'lo darajada. Xarajatlar yo'q-a bu mashinaning. 4-chi pozitsiya. Ona ko'targichlari elektronika. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Abagrev bormi? Abagrev bor. O'rindiq qizaydimi? Yo'q. O'rindiq qizmaydi. Korobkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q, yangi akkumulyator. Chunki ba'zi bir mashinalarda korobkasi muammo chiqyapti. So'rab qo'yganimiz yaxshi. Konditsioner bor. Yurgan yo'li necha? 5000 mi? Ha, 5000. Toza 5000 km mi? Bu benzinmi endi? Hali gaz o'rnamagan, ha? Narxini qancha deyapsiz? 11000 dollar kam bor, demak 9000. Atrofda kelishib qolamiz. Chunki Nexia 3 narxi bo'yicha aytayapman. 9000 atrofida kelishib qolasizlar. Telefon raqamingiz? 91-li. 91-li. 360. 360. 82. 82 02. Rahmat, salomat bo'ling.